assalomu alaykum hurmatli do'stlar kanalimiz obunachilari bugun biz sizlar bilan o'zbekiston plastik kartalaridan ya'ni so'm plastik kartalaridan rossiyani sberbank kartasiga qanday qilib rubl o'tkazishni ko'rib chiqamiz ko'pchilik bu narsani yaxshi tushunmayaptiki shuning uchun bir boshdan gapirib berishga harakat qilamiz birinchi o'rinda biz agrobank ilovasini tortib olishimiz kerak internetdan app store yoki google playdan play marketdan tortib olinadi tortib olganimizdan keyin birinchi qiladigan ishimiz o'zbek plastik kartasini bu ilovaga qo'shish kerak bo'ladi ya'ni o'zingizni plastik kartangizni kim plastik kartasi bo'lishidan qat'iy nazar qo'shish kerak bo'ladi mana yuqorida введите реквизиты karti deyapti karta rekvizitlari kiritiladi ya'ni karta raqami amal qilish muhlati hammasini mana shu yerga yozib kiritgandan keyin dobавitь knopkasi eziladi menda avval qo'shilgan kartalar bo'lganligi uchun mana eski kartalarim ko'rinyapti men Mə hozir mana hamkor bankni qo'shaman привязat sms keladi o'sha kartangizga ulangan telefon raqamiga sms keladi keyin smsda kodni kiritish kerak bo'ladi yetti yuz sakson yetti bir yuz to'qson bir karta qo'shildi mana yani tepada ko'rindi ko'ryapti turgan bo'lsanglar hop endi bundan keyin qiladigan ishimiz e, mana eng pastida международный перевод degan joyi bor shu yerga kiramiz e, sberbankni tanlanadi e, va e, siz o'sha o'tkazmoqchi bo'lgan rubl o'tkazmoqchi bo'lgan сбербанк kartangizga e, bog'langan e, telefon raqami yoki karta raqamini o'zini yozishingiz kerak bo'ladi plyus yozasiz necha pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz mana masalan besh yuz rubl o'tkuzib ko'ramiz o'zbek plastik kartamizga ulangan telefon raqamiga ge, sms keladi kod mana yani, kod keldi kod kiritishingiz bilan mana qancha komissiya oladi besh yuz rubliz necha so'm bo'ladi hammasi ko'rinadi siz o'tkazmoqchi bo'lgan sberbank kartani egasini ism familiyasigacha chiqadi продолжить knopkasini ezasiz mana shu bilan besh yuz rubl o'sha rossiya sberbank kartasiga tushdi sog' bo'linglar salomat bo'linglar yana ko'rishguncha